Qo'shni, qo'shni. Voy, keling. Qo'shni, 1 metrlik ketmonni olib nima qilyapsiz? Ha, yangi imorat qilganman, shu tomiga loy bosishim kerak. E, tuproqni qattig'ini to'ktirib olsiz, ketmonni o'tmasini olsiz. Shuncha bolani yig'ib oldingizmi hasharga? Ha, nima qilay endi bu Ha, ishda? qo'shni, zo'r yangilik bor. O'zbekistonda zo'r yangilik. Qishda issiq, yozda salqin bo'ladi. Yuring, men sizga ko'rsataman. Qani bir ko'r. Mana qo'shni aytgan yangiligi. Mana bunday somon loyni ustidan ham qilsa bo'ladigandan bo'ladi. Somon loyingiz yorilib titilib yotibdimi? Shuni ustidan pena betonni bitta quyadigan bo'lsangiz, qurt, qumursqa, sichqon, kalamushni umuman unutib yuboradi. Undan tashqari qishda issiqini, yozda salqin bo'ladi. Pena beton degani shu bo'lar ekan. Bir kunda 150 200 kvadrat joyda akalarimiz quyib qo'yar ekan. Xizmatlari O'zbekiston bo'ylab vodiyga 5 sm qalinlikdan 7 sm qalinlikka bo'ladigan bo'lsa 45 ming so'mdan bo'lar ekan. 10 sm qalinligini 55 ming so'mdan qilib berar ekan. Sizdan talab qilinadigan narsa uyingizda, ya'ni tomiga, to'sin ustiga vasa tashalgan bo'lsa bo'ldi. Qolgan mahsuloti izospan materialni yozib, pena betonni quyib berish. Hamma yo'q ichida 45 ming so'mdan 55 ming so'mgacha vodiyga, Toshkent vohiga kelishiladi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Namanganni Qo'g'aydan akalarimiz bo'ladi. Tamom.